Menga qarang, bu salondagi kelin ko'ylaklar yoqmadi. Boshqa joyga boraylik. Bo'pti. Bu yoqmayotgan bo'lsa, boshqa joyga boramiz. Shu paytda mana bola nima qilyapti? Oli, isqirtlatdingni bu yerdan, mashinani qirib qo'yasan. Assalomu alaykum. Ne unaqa deysan? Qani, bu yoqqa kelchi yonimga. Assalomu alaykum, amaki. Nima qilyapsan, bolam? Oyimga yordam berib yuribman, ishlab. E, bunaqalargacha ishonmang. Onasichi ko'chaga pul topgin deb chiqazib yuboradi. Yolg'onchi bular. Menga qara, bolam. Bu sal jinniroq. Buni gapiga e'tibor bermang, xo'p? Man pulni olginda, oyingga yordam bergin, xo'pmi? Rahmat, amaki. Tinchlikmi? Ne qiyshayapsan? Nima, mani jinni deyapsiz? Agar man jinni bo'lganimda siz bilan yurmasdim. Uzr, jonim. Sani xafa qilib qo'ydim. Yosh bola ekanda, ko'nglini ko'taray dedim. Qara, iloj bo'lsa shundoq orqaga tushib turib ham задний kamerani artib yubor. Orqaga yurganimda xira ko'rsatyapti. Xo'p, bo'ladi. Bering.